Bo'pti, aya, men ketdim. Qaqa? Ramazon aytaman. Oma kech qolsang kabatakni cho'pagi bilan uraman. Ayzaxon! O, chiqasanmi? Haqqa. Ramazon aytamiz. Bo'ldi, ketdik. Yur. Endi kimni chaqiramiz? Tohirni chaqiraylik. Ha, sevgilingizmi? Bor. Tohirjon! Ha? Chiqasanmi, Ramazon aytamiz. Hozir andan so'ray. Dada, Ramazon aytgan chiqsam bo'ladimi? Balo bormi, ko'chada o'zi uylanadigan ko'p katta bola bo'lib turibdi. Ye, so'kinardi bu ro'zada bor onang chaqir. Kapmatda bo'lib qolma, men chiqmas ekanman, men uylantirar ekan. Chiqarkan, chiqarkan. Chiqmas ekan. Ikki kishi kamlik qiladi-da. Umidani chaqirsak-chi? Uni churvaqalari bor. Ukalari bilan chiqsa chiqursin, boshqa iloj bormi? Ha, bo'pti-da. Ketdik. Qaranglar qizlar, xo'na momo xolanikiga borib aytamiz, xo'pmi? Zulfiya xolanikiga boraylik. Jinnimisan, so'kib haydadi, ketdik momo xolanikiga. Ramazon aytib keldik eshigingizga. Ha, Xudoyim o'g'il bersin beshigingizga. Olib chiqing, olib chiqing, tog'araga sop chiqing. Tog'araga sig'masa, etagingizga sop chiqing. Ro'za keldi, bildilaringmi? Qozonga yog' quydilaringmi? Bizga bir tovoq berdilaringmi? Men senga nima deb edim? Kech qolma deyovdimmi? Maka endi.